Makkani qurtini oyog'ini osmondan qilib yuboradigan, ko'sak qurtlarimizni esa damini berib yuboradigan insektitsidlarimiz keldimi degan akalarimizga men sizlarga xuddi shunaqasini topib qo'ydim. Bu insektitsidlarimiz esa MBNda 10%ligi bo'lib, yangi ko'rinishdagisi bo'ladi. Yangi ko'rinishdagisi qanaqa deysizmi? Mana bunaqa bo'ladi. Bu MBNlarimiz har qanday qurtni oyog'ini osmondan qilib, ko'sak qurtlarni esa damini berib yuboradi. Bu MBNlarimiz nimalarga ketadi deysizmi? Makkaga, paxtaga, bundan tashqari barcha pomidor, poliz ekinlariga har qanaqa qurtni yo'q qilib yuboradi. Men o'zim sizlarga 100% уверен bo'lib ayta olaman. Ushbu MBNlarimiz esa yangi ko'rinishda keldi. Ya'ni Grand firmasiniki hisoblanadi. Bu MBNlarimiz kimga kerak bo'lsa, pastda nomerlarda chiqarib qoldiramiz. Ha, yana bir gap. Narxiga qiziqmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada plyus belgisini qoldiring yoki batafsil ma'lumot olish uchun pastda nomerlarga telefon qiling. Videoni saqlab qo'ying, bizga obuna bo'lishni aslo unutmang. Eng qizig'i esa, AgroCity jamoasi sizlarga eng arzon, sifatli, yaxshisini tavsiya qiladi.